Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar, siz har doimgidek YouTube'dagi Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib videorolik bo'ladi. Siz kommentariyalarda so'ragan videorolik bo'ladi. Ko'plab o'sha Surxondaryo viloyatidan sotiladigan qishloq xo'jaligi traktorlar, yumuzi traktorlar, boshqa o'sha qishloq xo'jaligida ishlatiladigan texnikalarning narxini chiqaring deb so'ragan ekan. Bugun shuning uchun bir video rolik tayyorlab, Surxondaryo viloyatidan sotiladigan o'sha qishloq xo'jaligi uchun kerakli texnikalar, masalan, traktor, hamma turidan bor bugun. O'sha nima deydi, yumizimi, MTZ, xolos boshqa hamma-hammasini video rolik davomida ko'rib, o'zingiz baho berishingiz mumkin. Videomiz yoqsa bir donaga like bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Har qanday fikringizni kommentariyada izohlarda albatta yozib qoldiring do'stlar. Bugungi sanamiz 1-noyabr. Videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Xo'p do'stlar, like'ni bosamiz, videoni ko'ramiz. Qani ketdik. Birdan like bilan bizni qo'llab-quvvatlagan har bir kanalimiz a'zosiga alohida rahmatni aytib, birinchi sotiladigan traktor yumuzi bilan tanishtirib o'tsam, yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida. Xo'p, nima debdi? Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlarning holati yangidek turibdi, bizga hali ancha xizmat qilib beradi. Texnika o'sha ishlaydi deyilibdi. Holatni o'zingiz ko'rib, texnikaga baho ham berishingiz mumkin. Narxi egalar tomonidan 25 million so'm deb aytilmoqda. Realni oladigan klientlar, xaridorlar bo'lsa yana kami bor o'tib beriladi. Marhamat do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Egalar bilan bog'laning, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Navbatdagi sotiladigan ajoyib mini traktor. Hozirda Termiz shahrida holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mini traktor 445 Ruminski deyilibdi. 45 ot kuchiga ega. Xo'p, chizel, pritsep, kesak, maydalagich, xullas hammasi qo'shib sotiladi. O'zingiz ko'rib, texnikaga baho ham berishingiz mumkin. Ajoyib texnika. Ko'plar shuni mana shunday texnikalarga qiziqadi. Albatta, ma'qul kelsa bemalol sotib olishingiz mumkin. Narxi ana shu hamma jihozlar bilan birgalikda, o'sha chezil pritsep, o'sha boshqa qo'shimcha jihozlar bilan birgalikda 80 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana kelishsa bo'lar narxini. Xullas, qiziqadiganlar bo'lsa, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Ma'qul kelsa bemalol savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat. MTZ 80 so'ragan obunachilarimiz uchun MTZ 80 yili 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Sho'rchi tumanida traktorning holatiga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Sosteyanasi ideal holatda. To'rttala balonni ham yangi, holi umuman yurmagan o'sha balonlari. Xullas, traktorning sosteyanasi holatiga o'zingiz baho berishingiz mumkin. Hamma joyi chotki qilib minilgan. Faqatgina olib haydash kerak do'stlar. Narxi egalar tomonidan 50 million so'm deb aytilmoqda. Yana realni oladigan klientlar bo'lsa yana kam bor o'tib beriladi. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa ekrandagi telefon raqamlarga bog'laning, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan yumuzi traktor. Yili 1991 yil. Hozirda Termiz shahrida Kaushli pogruzchik deyilibdi. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. O'rta hol desa ham bo'ladi, lekin ishlatsa bo'ladi. Texnikaning narxi egalari tomonidan 20 million so'm deb aytilmoqda. Yana kam bor o'tib beriladi, faqatgina realni oladigan xaridor kerak. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan ajoyib traktor yumuzi Belarus. Yili 1992-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Bandixanovskiy rayon deyilibdi, Surxondaryoda. Ana shu tumanda ekan. Traktorni sosteyanasi a'lo darajada, balonlarni holati ham xuddi yangidek, bizga ancha xizmat qilib beradi. Ushbu traktorni narxi egalari tomonidan 38 million so'm deb baholanmoqda. Albatta, yana kelishsa bo'ladi.
Realni qiziqadigan xaridorlar bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashingizni sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan ajoyib texnika MTZ 80 yil 2000-yilda ishlab chiqarilgan ekan, yaqindagina remontdan chiqqan, minishga tayyor qilingan pluk chizil hammasi bilan birgalikda qo'shib sotiladi. Realni oladiganlar qo'ng'iroq qilsin deb yozib qo'yishib, do'stlar, faqatgina realni oladiganlar qo'ng'iroq qilasizlar. Narxi 42 million so'm deb aytilmoqda, lekin sostenasi a'lo darajada, balonlarning ham 3ta baloni ham yangidek turibdi. Yaqinda qo'yilgan, o'zingiz ko'rib turibsiz do'stlar. 42 million so'm narxi albatta kami bor o'tib beriladi. Qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Marhamat. TTZ so'ragan obunachilarimiz uchun TTZ 80 yili 2003-yilda chiqqan ekan, hozirda DNO tumanida ajoyib texnika, balonlarning holati yangidek turibdi, bizga hali ancha xizmat qilib beradi. Traktorning holatiga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin do'stlar, ajoyib. Xo'p, ushbu traktor egalari tomonidan narxi 45 million so'm deb aytilmoqda. Yana kami bor, realni oladigan xaridor bo'lsa, yana kelishtirib beriladi. Holatni o'zingiz ko'rib turibsiz, bolalarning holatini aytib o'tdik. Ortiqcha xarajat yo'q deyildi, faqatgina olish, olib haydash kerak. 45 million so'm kami bor o'tib beriladi. Marhamat, qiziqadiganlar ekranda nomerlarga bog'laning, savdolashing, sotib oling. Davom etamiz, navbatdagi sotiladigan traktor KSLS 1004 markali texnika yil 2014-yilda xo'p Muzrabot tumanida holati sostenasi a'lo darajada, hamma joyi soz ishlab turgan texnika, balonlarning ham holati yangidek, bizga hali ancha xizmat qilib beradi. Traktorning holatiga o'zingiz ham ko'rib baho berishingiz mumkin, hammasi hamma joyi yaxshi holatda. Narxi egalari tomonidan 160 million so'm deb aytilmoqda. Realni oladigan xaridor bo'lsa, yana kami bor o'tib beriladi, narxidan kelishsa bo'ladi. Xullas, qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan ajoyib traktor New Golland 135 markali texnika yil 2013, hozir bu ham Muzrabot tumanida ekan. Balonlarning holati yangidek turibdi do'stlar, hali ancha xizmat qiladi ushbu texnika. Traktorni holatiga o'zingiz ko'rib baho bersangiz ham mumkin, hamma joy ishlaydi, pul xarajati yo'q deyilgan, faqatgina olib haydash kerak. Narxi egalari tomonidan 199 million so'm deb aytilmoqda. Do'stlar, realni oladigan xaridor bo'lsa, yana kami bor, narxidan kelishsa bo'ladi. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Hoziroq savdolashing, sotib oling. Marhamat.